Mani ismim Shohobiddin. Bu mani birinchi bokal viski. Tepmaydi menga. Bu mani ismim Shohobiddin. Bu mani oxirgi bokalim. Mani ismim Fozil, bu mani birinchi bokalim. E, tur, e! Tur! Bu mani vecherinkadagi birinchi bokal. San og'zingni yirtarkan. Kim? Men? Меня зовут Аладдин, это мой первый бокал. Men Samarqanddanman, meni otim O'tkir. Bu meni birinchi istaganim. Men Toshkunli. Va men povutni beringlar. Mani ismim Shahlo, bu mani hayotimdagi birinchi bokalim. Bitta tog'an galistu, malistu qilasan. Va. Mani ismim Sarvar, bu mani birinchi bokalim. Mani ismim Sarvar, bu mani oxirgi bokalim. Men telebashi tagida turaman. Mani ismim Doni, bu mani birinchi bokalim. Mani ismim Ma'ruf, bu mani birinchi bokalim. Mani ismim Umid, bu mani birinchi bokalim. Aka, man taksi mani. Sizga qatga? Aka, man normal. Мы все дальше живем, курим и пьем, девок балуем.